Bo'lsa, endi esa qiz bo'yi 1,77 deyapsizlar, to'g'rimi? Ha, deyishyapti. Shunaqa deyishyapti. Deyishyapti aka, deyishyapti. Shunaqa deyishyapti. Biz demaymiz, ular deyapti. Shu men o'sha narsani o'z ko'zim bilan ko'rib, anaqa qilib olganman. Bo'yinda mana shu shunaqangi kalta baylanganki, bo'yinda orqa tarafiga temir shunday tegib turdi. Kalla tepada. Tushunyapsizmi? Oyoq yerda uchiga tegar tegmas, bir 5 santimetr tegar tegmas bo'lib turdi. Endi qanday fakt bu? Aka, aka qarang, men siz meni tushunmadingiz. Boya indamay turing opa. Aka qarang, boya aytyapti bir ayol kishi. Orasi 1,80 bo'lgan deyapti temirda. Marhumani bo'yi 1,77 bo'lgan deyapti. U ayol kishi sochidan osmaydi-ku o'zini. Buni bu kallasini nimaga hisoblamayapti uni? O'sha kallasini aytyapman, o'sha kallasini nimaga hisoblamayapti? O'sha kallasini aytyapti. Shuni aytyapman, men ham siz hozir noto'g'ri aralashib ketyapsiz-da. Aka, savol berdi. Tushunmoqchi edim, kalla nimaga ano qilmaydi? Shuni ayting. 3 santimetr qoladi, qanaqasi o'zini osadi deyapti. Osilib tegib qolmaydi-ku. Sirojiddin. U temirdachi, u temirda. Bir 2 kilo yukni ushlab qo'ysam, hayotda qiyshaymaydi ham, sinmaydi ham. U temir nerjaveyka, profil. O'zbekistonda profil degan narsa bo'ladi, 4x4 profil bo'ladi. O'sha nerjaveykasi, o'sha 4x4 deb o'shanda narsa bo'ladi, profil. Hech qachon uncha sinadigan narsa emas nerjaveyka. Og'ir metallda u. Ha, o'shanaqa narsa. Ha, to'g'ri aytdim-man. Oynani ushlab turibdi-ku, oyna og'ir bo'ladi, to'g'rimi? Qarang, qo'y, mayli qiyshayadigan narsa bunaqa turba, nerjaveyka ingichka turba bo'ladi. U profil. Nerjaveyka. Mana shuni tushuntira olmadim odamlarga, Sirojiddin, mana shuni tushuntira olmadim. Aylana turba u, siz aytayotgan narsa u. Bunday anaqa qilsa qiyshayib ketadigan. Bu narsa to'g'ri burchak narsa, ko'rdilaringiz, o'z ko'zlaringiz bilan. Bu ugolnimi nimadir deydi buni. Buni nimadir deydi, ugolnimi nimadir deydi. Profil u, nerjaveyka profil, ugolnik. Baqvat narsada bu narsa. Ha, to'rtburchak narsa. Qiyshaymaydi. Qiyshaymaydi. O'sha sababdan ham ana Assalomu alaykum. Sirojiddin bor. Endi sizlarga yana bitta savol. Fakt. Nima uchun pastdagi lift oldidagi misol uchun eshik mana shuncha vaqt misol ichkaridan odam chiqsa ochilar ekan eshikni uni eshigi yoki kod bilan nimaga kodni terib yoki kartani urib anaqa ochiladi degan anaqani olib kelib faktni olib kelmayapti. O'sha yerda kamera kamera olmayapti, yana tepaga uning etajiga chiqib uning shuni liftdan chiqib uyini oldiga, uyini eshigini oldigacha borguncha necha minut sekund ketadi o'sha yerda. U nimaga kerak? U nima kerak? Sizlarga bitta savol, nima kerak u? Pastdagi asosiy pastdagi liftga kiradigan eshik nimaga qanday ochiladi degan bir fakt tashlamaydi. Qayerdagi kameralarni bu qizim emas, bu u kamera hozir qo'yayotgan kamera вообще u boshqa narsa u. Bitta lift kamerasi. Siz Sirojiddinmi? Bitta savolim bor sizga. Bitta savolim bor. Qarang. Kechagi uy, mana kameraga olgan uy bilan ana uy boshqa-boshqa edi, to'g'rimi? Ha. Chunki kuxoni to'g'ri deydi buniki. Sizlar kirgan kuxoni avaz ko'rsatgan kuxoni chap qo'l deydi. Oyna mayda-mayda bo'lib ketadigan oyna edi, ana nima gulli oyna edi. Hozirgi oyna baqvat oyna. Farqi bor oynaning. Kuxoni ham farqi bor. Dalil o'zi ham qo'li bilan deydi, bunday burib ko'ryapti. U singan, men yana tushuntirib aytyapman. Qiz qo'lda baka ana endi Sherzod bilan so'raganimda milis ana polisiya xodimiga ham xuddi shunday degan. Qo'li bilan misol uchun ikki misol uchun tortishgan bo'lsa, gap talashgan bo'lsa, qo'lida stakan bilan birinchi oynaga otgan. Oynani teshib o'tgandan keyin oynasi sinargan anaqa bo'lib qolgan, keyin qo'li bilan jijja urib turgan. O'zicha oynani esa urib ko'ryapti. Birinchi stakan otilgan yerda. Yo, u mayda-mayda bo'lib ketdi degan oyna. Bo'li ko'rsatgan oyna unaqa mayda-mayda bo'lib ketadigan oyna emas-da. Tushunib yetishmayapti-da. Shunga ahamiyat berishmayapti-da, bular faqat qoralayapti. Keyin men kirib aytdim, unda ikki xil uyku desam yo'q deyapti-da. Mayda detaliga ahamiyat berishmayapti odamlar. Nima uchun bo'lmasa bitta anaqa nima shuncha Ayb o'zlaridan o'zlari fakt keltira olmasa, nima biz bu yerga bo'lmasa politsiya bizni chaqirmaydi ham, hech narsa qilmaydi. Nima uchun? Sabab. Qonun bor, qonun yaxshi ishlaydi. Shu uchun hech qanday bu yerda hech qanday anaqa yo'q. Sizni aybingiz nima ekan bilasizmi? Videoga olmaganingiz. Inson qanday videoga olaman? U qayta men uni jonini odamni tupoydi, shu darajada tupoy. Tupoy. O'zim emasam o'sha narsani. Qaysi birovlaringiz o'likni misol uchun ko'rgansizlar? Bularga o'lik emas. Masalani qoladi odam shokka tushib qoladi. Shu narsani tushunmayapti, mana kallasi ishlamayapti. Tupoylik. Savol berdim shuni. Bittadan. Tushunib turib tushunmaslik bo'ladi. Tushunib turib tushunmaslik bo'ladi. Nima uchun? Bitta narsada inson kimni nimani xohlasa o'shani qiladi. Insonni ishontira olmaysiz. Siz aybdor bo'lishingiz kerak, kechirasiz. Hammani biladi. Bo'ldi, to'xtab turinglar-da. Bo'lishingiz kerak. Xudoyim. Qaranglar, hozir yangi temani so'ranglar, qurigan daraxtga nima aloqasi bor? Men ham shunga bugun ko'rib shunaqangi bir kulgim keladi, bir shuni. Biz 3 kundan beri izolyatsiya qilyapmiz-da, shu qurigan daraxtga nima aloqasi bor? Qurigan daraxtga. Ko'tarib olib chiqa olasizlarmi o'sha qizni chatgacha? Yo'q, ko'mishmoqchi bo'lgan ekan, ko'mishmoqchi. Yo'q, ko'tarib olib chiqishchi. Qo'g'irchoq emas. Endi sizlarga bitta yana qaranglar. Sirojdan bitta savolim bor edi sizga. Gapirib olsin, gapirib olsin. Javob gapirib olsin. Gapiring. Sirojiddin, gapiring. Endi aytyapti, orqa eshik, u eshik bor deydi. Yerga kiradigan lift misol uchun eshik bitta yo'l bo'lsa, shunday tepaga chiqib borasiz. Tepaga chiqib borgandan keyin yana qanday eshik bo'ladi u? Bitta eshikka kirib chiqadigan eshik. U deydi, orqa eshikdan unday qilmoqchi edi, bunday qilmoqchi. Boqqa qanday olib borib bo'ladi? Bir tasavvur qilinglarchi, boq yamma yo'q. Keyin yana nima? U nima qiz qayerga jon bergan? Bilasizlarmi? Kasalxonada. Kasalxonaga jon bergan. Kasalxonaga. Qo'liga alkogol, spirt jo'natib deylar qo'lidan. O'sha davomida Xatga qolib ketasizlar. Bitta Nozimani bolani yaxshilab eshitish kerak. O'zidan quyib bo'lmi deylar aroqni. Dabdalasini chiqardi bu bolani, kasal orttiryapti bu bola hali. Fedya prokurorligingizni boshqa joyda qilasiz. Bu bolani aybi o'sha ayolni qutqarmoqchi bo'lgani, o'sha ayolni zvanogiga bor yo'qol uxlayman deb bormasa shu balolarga qolmas edi o'sha bola. Borgani o'sha bolani bu aybi. Nima siz haligacha borku, haligacha afsuslanaman. Nimaga bila lift eshigi nimaga shunday ochilmadi? Nimaga kutib qoldim? Shu kutib qolma, shu 10 minut kutib qolmaganimda shuni qutqarib olib qola olamanmi degan shunaqangi umid haligacha shunaqangi uradi mana yurakda. Shunaqangi qiladi. Mana shu ishlar, mana shunaqa narsalar bo'lmasmi dedi. Mana shu nimaga 10 minut kutib qoldim lift oldiga deb. U shu yozilgan-da Sirojiddin, shu yozilgan. Ajal, bu umr tugagan, sababchi bo'lgan, shu olib ketdi. Endi biz shuni tushunyapmiz, lekin boshqalar qotilga solyapti-yu. Boshqalarning o'zini fikri, o'zini miyasi yo'q. Sirojiddin, boshqalar ishimiz yo'q. Buning uchun biz javob bermaymiz. Kameralar ochildi, mana onasiga qo'yib berildi. Sirojiddin qo'yib berilgan. Mayli Sirojiddin, siz oldin uyiga borganmisiz? Kirib chiqib yurganmisiz? Do'stingiznikiga borib ko'p borganmisiz? Bilarmidingiz? Men uyini bu yerda uyi bir xonalik uyi bo'lgan. O'shandan misol uchun ko'chib o'tgan payti yuklarimni olib o'tishinglar degan payti borganman, yuklarni ko'chirishga, ko'chirgani yordam berganman. Tanish uy bo'lgan baribir. Sirojiddin qarang. Ko'chirib. Qarang, mana onasi bordi, kameralar ochildi-ku, sizlarda yana chaqirilib so'roq bo'ldimi? So'roq qilindimi? Hech narsa qilgani yo'q. Qayta esa biz esa politsiyaga borib, "Ey, nima bo'ldi? Nima bo'ldi?" javobini ber, biz ham eshitdik desa, sen deydi, bor deydi, ishingni qilaver deydi. Hech qanday berga deydi, ona bilan posolstvoga javob beriladi. Sen nimaga kelding deb ana shuni qiladi. Sen bor deydi, ishingni qilaver, hech qanday anaqa yo'q deb. Sirojiddin elchixonaga ham murojaat bilan chiqishni harakatini qilyaptimi? Nomlarini oqlash, tuhmatlarga chek qo'yish mavzusida-da. Ha, harakat bo'lyapti. Nima, Sirojiddin, qarangki, marhumani siz tushirib yubormaganmisiz? Yuzi nimaga haligi burni singan, tishi singan, u deyishyapti-ku shu masala bo'yicha. O'zi burni hayotligidan sal qiyshiqroq bo'lgan. Yo'q, javobini eshitdingiz hozir mana yigitni. Bitta gapiring, shu savolingizni Sirojiddin, qarang, qanaqa qutqarib olgan, shuni aytib bering bularga bo'ldi. Mana shu ma'noda gapirishyapsiz. Shuna kirib borganman. Uyga shuna kirib bordim, kirib borganimni shuni eshikni ochsam, uy bardak ekan. Keyin shuni endi xonasi shuni Nozima, Nozima deb shuni chaqiryapman, ovoz kelmayapti. Ovoz kel. Ovozingiz kelmay qoldi. 100% aldayapti bu boy. Yo'q, atrofdagi ishonib o'tirganinglarga qoyilman. Vangamisiz?